Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, biz yana Sangardak ko'lidamiz. O'sha Sharsharadan oqib keladi suvni bilsalaringiz, o'tgan safar ko'prikdan video qilgan edik. Endi esa mana shu ko'prikdan bu tomonga qarab izlash ishlari davom etyapti. Ichki ishlar xodimlari yana u yoqda yuribdi. Hozir suvda bor degan gumon bilan yana ichki ishlar xodimlarini bu yerda birgalikda, hamkorlikda bizlar bilan birgalikda izlayapti. Biz esa xolisona hamma joyda yoritib boryapmiz. Rossiyaning barcha hududlarida yurgan musofirlar diqqatiga muhim xabar. Malakali, 15 yil ish stajiga ega yurist xizmatlarni taklif qilamiz. Reyestrga tushganlarni reyestrdan ochish, депорт ochish, запрет ochish, трудовой договор, уведомление va barcha yuridik xizmatlar bo'lsa, darhol ekrandagi raqamlarga WhatsApp, Max ilova yoki Imo orqali darhol aloqaga chiqing. Xizmatlar litsenziyalangan. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, xudo xohlasa, bironta yangilik bo'lsa, inshaalloh sizlarga xabar qilamiz. Aytganimizdek, suvni ko'ryapsiz, qanchalik kamayib ketgan. Bu tomonlar esa ariq bo'lib qolgan. Bu yerda ekskavatorlar ishlayapti. Ekskavatorlar ko'rishingiz mumkin. Ulardan ham intervyu olganmiz. Videolar davomida ko'rib borishingiz mumkin. Xudo xohlasa, imkon qadar hamma joy yoritib borish harakat qilamiz. Hozir Sangardakdan tepadan почти bir 100dan ziyod insonlar, ichki ishlar xodimlari, o'sha barcha xodimlar birgalikda yanada kuchaytirildi. Mana shu Zubaydalar Toshkentga borib kelgandan keyin ichki ishlar tomonidan odamlar ko'paytirilib, yanada bitta birgalikda, balkim 3 kun bo'lishi mumkin, balkim 2 kun bo'lishi mumkin, qidiruv ishlari mana shuni shu yerlarda davom ettiriladi. Hamma joy qo'ldan kelgancha ko'zdan kechirilib borilyapti. Shu inshaalloh, xudo xohlasa, topilib qolsa, sizlarga xabar qilamiz. Videolarni kuzatib borib, fikringizni kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Zubayr taqdiriga befarq bo'lmagan obunachilardan hammasi, Alloh rozi bo'lsin. Videoga layk bosib, do'stlarga jo'natib qo'yingizlar. Ko'pchilik Zubayr taqdiriga befarq emas, ular ham xabardor bo'lsin. Nima bo'lyapti, nima bo'lib tugaydi, hammasini xudo xohlasa sizlarga qo'yib kuzatib boramiz. Mana Zubayr dadasi ham opekasi bilan ichkarida izlab yuribdi. Hamma yerda, mana yerda shu tog'asi bor. Mana shu tog'asi bo'ladi. Yaqinlardan xolisona yana izlab yurgan bolalar bor. Ichkarida, bu yoqda yordamga kelganlar. Mana turbagacha уже keldik. Mana shu suvni oxiri qayergacha boradi? Bugun 22 kilometrda ko'riladi deyapti. Ko'rib boqamiz hamma joy. Mana suvlar shunday bo'lib qolgan. Xullas, mana shunaqa gaplar. Bu yerda ko'ryapsiz. O'sha hammasi ko'rinadi. Biz hattoki bironta, misol uchun, hozir ichki ishlar xodimlari ham hamma misol uchun suvda deb kimdir gumon qilgan bo'lsa, o'sha suvni yana takror izlanyapti. Chunki o'tgan safar bu tomonlar ko'rilmagan edi. Hozir 10ta, 12 ta odam bilan hamma joy bizdan oldin ketayotgan xodimlar bo'ladi, ichki ishlar xodimlari bo'ladi. Ular bizdan oldin ketyapti. Tekshirib, biz orqa tomondan yana bir sirama ko'rib ketyapmiz. Hamma joy. Ko'rishaylik. Xullas, videoni oxirigacha ko'rsang, hamma joy qo'yib boramiz. Xullas, hurmatli kuzatuvchilar, mana bu yerlarda ham уже keldik, davom ettiryapmiz. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, odamlar har birimiz aramizda 5 metr, 10 metrda masofa bor. Ko'zimiz bilan ko'rib, mana jing'illarni atroflarini ham. Chunki mana shu yergacha suv bo'lgan oldin. Men sizlarga imkon qadar hamma joyda yoritib borishga harakat qilyapman. Kuzatishda davom etingizlar. Nimadirni ko'rsalar, skrinshot qilib olingizlar. Sizlar ham ekran ortida kuzatib borayotganlardan hammasi Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday atroflarni ko'rib, yerlarni sizlarga ham hamma joyda, misol uchun, biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib ketyapmiz. Sizlar ham Zubayr taqdiri befarq bo'lmaganlaringiz uchun, sizlar uchun ham video rolik qilib tayyorlab ketyapmiz. Hamma joyda ko'rsatish maqsadida. Ko'rishingiz mumkin. Hozir hammamiz bo'linganmiz. Xullas, bugun 22 kilometr atrofida, 3 kun atrofida qidiruv bo'ladi. Xudo xohlasa, shu topilmagunicha qidiruv ishlari bo'ladi deyishyapti. Endi mana shu quruqlikda mana ko'ryapmiz. Suv qancha sellar kelgan, toshqinlar bo'lgan. O'shaning uchun suvi narigi tomonda o'zi ko'rinayotgan bo'lsa, tepadan tushib kelyapti suv. Menga shu yer biriktirildi. Mana shu 10 metr joy. Ikki tomonga qarab, oyog'im tagiga ham qarab, hamma joyni kuzatib boryapman. Mana shu yerda yurib qidirish ishlarini olib borib. Hurmatli kuzatuvchilar, bizni kuzatib boryapsizlar. Biz xudo xohlasa mana shu yerda ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda hamkorlikda yana qidirish ishlarini olib boryapmiz. Hamma joyda ko'rsatishga harakat qilamiz, lekin xudo xohlasa bironta yangilik bo'lib qolsa sizlarga xabar qilamiz. Kuzatishda davom ettiringizlar. Videolarni qo'yib boramiz. Hamma joyda olmasak ham sizlarga shu o'zimiz yo'l juda uzun, ham issiq, ham qidiryapmiz, ham hamma tomonni ko'ryapmiz birgalikda. Imkon qadar ko'rib boringlar. Hech bo'lmasa bir, agar suvda bo'lsa, hech bo'lmasa bir shatagimni, kiyimimni o'shani qidirish maqsadida suvga tushganmiz. Endi hammasi Allohdan ko'ramiz, xudo xohlasa biron yangilik bo'lib qolsa xabardor qilamiz sizlarni. O'tgan safar suvda favqulodda holatlar, suvda yo'q, yerda yo'q degani shu otasi yig'lab edi. Keyin ham men ham shu to'xtatgan edim. Bugun yana shu Zubar dadasi Toshkentga borgandan keyin, Ichki ishlar vazirligi uchrashgandan keyin hozirda bizda yana ham kuchli qidirish ishlari olib borilyapti. Kuchli qidirish ishlari olib borilyapti. Birgalikda hamkorlikda. Mana ariq suvini ko'rishingiz mumkin. Qanday bo'lib qolyapti. Mana shunday holat bo'lib qolgan. Suvni oqishini ko'rishingiz mumkin. Ariq bo'lib qolgan, ariq. Suvlar. Qancha suv kelgan. Tunda suv kelgan. Bu yerda ham ekskavator kovlayapti, bu yerda esa bolalar yuribdi uni. Bu yerda ham hozir qazish ishlari olib borilyapti. Bolalar yuribdi. Xodimlar shu yerda. Kuzatishda davom eting. Yangilik bo'lsa qo'yib boramiz. Mana yerda suvdan yotibdi mana yerda. Ko'rishingiz mumkin. Suvlar o'zi chaqadimi yo tishladimi? Bilmayman lekin. Ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa gaplar. Kuzatishda davom eting. Qo'limizdan kelgancha hamma joyni ko'rsatamiz. Xullas, mana shunaqa gaplar, hurmatli kuzatuvchilar. Hamma ishlar shu yerda. Inshaalloh duoda bo'lib turingizlar, xudo xohlasa, bironta yangilik bo'lib qolsa sizlarga xabardor qilamiz. Kuzatishda davom ettiringizlar. Mana shuni issiq zontib yuribmiz. Hammani xudo xohlasa bironta yangilik bo'lib qolsa xabardor qilamiz. Kuzatishda davom ettiringizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Mana biz yana suvda qidirish jarayonini davom ettiryapmiz. Bilsalaringiz, mana ko'prikdan biz mana shu yerga keldik. Hozir mana ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda izlayapmiz. Zontiga olib olganman, endi sal issiq bu yog'i, o'shaning uchun mana suvlarni sizlarga imkon qadar hamma joyida ko'rsatib keta olmayman, lekin qidirgan joylarni o'sha sizlar Zubar taqdiriga befarq bo'lmagan insonlar uchun ko'rsatib ketaveraman-da, bor joylarni. Video qilib. Hozir biz yana shu ichki ishlarni shu yerda birgalikda hamkorlikda Qidirishlarni u tomonga qarab davom ettiramiz. Mana shu suvlarni ichidan ketyapmiz. Men bu yoqdan tushganman. Mana izbadrat bu yoqda, tog'asi bu yoqda. Ichki ishlar xodimlarini narigi betda ham xodimlari yuribdi. Hamma joyda. Imkon qadar hamma joyda qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozir ko'rishingiz mumkin, mana suvda toshlar ko'rinib qolgan. Suvda qarang, qanday kamaygan. Mana hozir pastki o'ng kishi mana shu yerda yuribmiz. Sangardagi tepa qismida, xullas, bir 100 kishimi shunaqada bo'lindida. Hamma 20 kilometr, 22 kilometrda masofani izlaydigan darajada bo'lindi. Shu yerda ichki ishlar xodimlaridan so'radik. Mayli dedi. Keyin biz aytdik, shu bo'layotgan hodisalarni hammasi yoritib ketsak bo'ladimi? Bo'ladi dedi. O'shaning uchun biz sizlarga, hurmatli kuzatuvchilar, hammalaringizga hamma joyda imkon qadar yoritib borishga harakat qilamiz. Bu yerda xudo xohlasa hamma ishlayapti, ichki ishlar xodimlari ham hammasi shu Zubayrni qayerda ekanligiga qiziqib, o'sha topishga harakat qilyapti. Mana hamma joy ketyapti. Shuni ichida ko'rinadi. Bu yoqda aka yuribdi. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin odamlar. Hamma oldinda ketyapti birma-bir. Hamma joyga yoritamiz xudo xohlasa. Mana do'stlar, ilon. Ko'rishingiz mumkin. Baliq yeyapti. Suv ilon menimcha. Nima narsa bo'lishi mumkin suvda ham. Chaq bo'lmasa bizda. Kuzatish davom eting, hamma joyda imkon qadar yoritishga harakat qilaman. Mana bu yerda aytganimizdek ekskavator ishlayapti mana bu yerda. Mana shu yerlarda qozib tashlaganda toshlar olamdi. Bozor ariqcha bo'lib qolgan. Xullas shunday. Xullas, hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda tosh ortish jarayonlari ham ketyapti. Hozir barcha xodimlar shu yerda, ichki ishlar mana ketyapti. Hamma tosh quruqlik, suv hamma joyda izyapti. Hozir akamizdan so'raymiz, o'zlarining yuzini ko'rsatmaymiz. Aka, qanchadan beri shu yerda ishlayapsiz? May oyidan beri ishlayapman. May oyidan beri. Suvlar ko'p bo'lgan vaqtda shu yerdamidingiz? Bu yerda edim. Biron nimaga ko'zingiz tushdimi? Yo'q, holat ko'rganim yo'q. Suv katta edi, katta uni chilmiroqni ko'rishlaring ham mumkin. Qiynayotgan-ku. Sizlardan oldin ham kelgan suv unaqa holat bizga ko'zimizga ko'rinmadi. Kelib ko'rayotgan kadrlarga qo'ldan kelgancha aytyapmiz, ko'rganimiz yo'q. Oyoq kiyim yo'q, kiyim bo'sh, unaqa narsa kuzatilmadi. Shuni so'rayin dedim. Chunki biz hozir bularni hammasi ijtimoiy tarmoq yorib ketyapmiz-da. Xolislardan o'zini ko'rsatmagan holatda so'rayapmiz shu yerda ishlayotgan xodimlardan. Aka, rahmat sizga e'tibor uchun. Agar bironta yangilik bo'lsa, xabar qilsangiz inshaalloh ichki ishlarga shu nimadir ko'rib qolsalaringiz, xabar qilsalaringiz yaxshi bo'lardi. Hozir mana ichki ishlar birgalikda shu yerda hamkorlikda yana qidirishlarni olib boryapmiz. Charchamang. Rahmat aka. Xo'p, charchamang. Hozir mana akalarimizdan so'radik. Hozir mana yerda yana ikkita akalarimiz kelyapti izimizdan. Xullas, ko'rishingiz mumkin, mana bu tomonlarda yana qidirishlarni olib ketyapmiz. Imkon qadar hammadan intervyu olishga, kimdir misol uchun intervyu beradiganlar bo'lsa, o'sha intervyu olyapman. Intervyu bermaydiganlardan so'rayotganimiz ham yo'q. O'shaning uchun o'zidan so'rab, o'zini ko'rsatmasdan turib video qilib olyapmiz. Xudo xohlasa, inshaalloh birgalikda izlab yorug' yuz bilan shu Zubayrjon topilib, mana hozir ichki ishlar xodimlari yanada kuchaytirildi va yanada ishchi xodimlar ko'paydi va biz o'zimiz bu yerda 5 kishimiz, bu xodimlar o'zi ham bu yerda bu tomonda bir 10 kishi, bir 8 kishi yuribdi. Tepalarda mana bunday joylarda, hamma joylarni ko'ryapti. Mana bu yerlargacha qozilgan. Bu akalardan ham so'radik, hozir mana qoziyotgan akalardan xudo xohlasa yangilik bo'lsa edi, yana sizlarga xabar qilamiz dedi. Eshitganlaringizdek. Biz xolisona hamma tomonni yoritib boramiz. Kuzatishda davom eting. O'zi suvda qidirish ishlarini men to'xtatdim degandim. Ko'pchilik mendan xafa bo'ldi. Yo'q, faqat bizga Ma'lumot bersa, yana kelib izlashga davom ettiramiz degan maqsadda aytgandim. Chunki o'zimdan o'zim kelib, har kun bo'lmasa ham, bo'lsa ham suvni qidirib yursam, bu noto'g'ri deb o'ylayman. Xullas, mana shunaqa gaplar. Hamma videolarni ketma ket joylab boraman, kuzatishni davom etib boravering. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bu trubagacha yetib keldik. Ko'rishingiz mumkin, narigi tomondan bolalar izlab yuribdi. Mana bu yoqdan yurib kelyapmiz, ko'rishingiz mumkin, hamma joyga izlab qidirib kelyapmiz. Mana ko'prikdan bu yoqqa, mana bu yerlar ariq bo'lib ketgan. Hamma joyni ko'ryapmiz, sizlarga uyga qadar yoritib borishga harakat qilyapman. Zubayr dadasi, tog'asi suvda yuribdi izlash bizlar bilan birgalikda. Bizlar ham mana shu oldinda ichki ishlar xodimlari ketyapti, biz orqa tomondan yana bir marta ko'rib ketyapmiz. Endi xolisona hamma joyni sizlarga yoritib boraman, kuzatib borasiz degan umiddamiz. Bizni qo'llab quvvatlanglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, yangilik bo'lsa, xabardor qilamiz. Sababi obuna bo'lib, layk bossangiz, keyingi video chiqsa, sizga boradi, o'shaning uchun aytyapman. Doim bundan keyin ham har doim ham qo'llab quvvatlab yuringizlar. Tomonlarni ko'rsatay. Va suvni ko'rishingiz mumkin, ko'rinyaptimi, toshlar ko'rinyapti. Bir joyda izlatganimiz yo'q, endi ketyapmiz, Suvonbor yoqqa ketyapmiz. Bugun 22 kilometr izlanadi deyapti. Hamma joy ko'rinyapti. Suvda, quruqlikda, hamma joyda odamlar bor. Xullas, 3 kunlar qidiruv ishlari olib boriladi deyapti. Borishingiz mumkin. Yangilik bo'lsa, xabardor qilamiz sizlarga. Navbatdagi boshqa botinkalar, unaqa botinkalardan tushib kelyapti. Mana shu tepalargacha suv bo'lgan, ha? Sardor? Shu tepalargacha suv bo'lgan, to'g'rimi? Shu tepalargacha suv bo'lganda. Mana bizlar bilsangiz ikkalamiz bu tomondan ko'rdik, mana turbadan endi bu tomonga qarab. Narki mostga. Mostda edi, ko'rib kelganmiz. Shu ortyapti-ku, ekskavator. Hozir endi bu tomonga qarab. Keladigan odamlar suv omborlarini ko'radi. Suv omborlar ko'rar ekan. Xullas, bizlar kuzatish davom eting, hamma joyni yuqori yoritib boramiz. Bu yergacha keldik, mana bu yerlarni ko'ryapmiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda xodimlar, tepada ham xodimlar, bu yerda ham xodimlar yuribdi. Mana ko'rishingiz mumkin, bizlar уже bu tomonda to'liq hamma yoyildi. Hamma yoyilyapti. Shu tomonda hamma. Xullas, shu tomonda yoyilib, hamma joyni ko'rib ketyapmiz. Biz sizlarga boya u yoqlardan ko'rsatuvdik. Endi hamma joy to'liq olinmasak ham imkon qadar sizlarga ma'lumot berib boraveramizda. Mana bu tomonlarni, tepalarni izlab kelyapti akalar. Shu tomonni yana mana o'zim yana bir qarab chiqaman. Suv mana ko'ryapsizlar, suv уже yo'qolib qoladi, ko'rishingiz mumkin. Hozir narada ham traktorda tosh ortayotgan ekan, uni ham so'raymiz hozir. Hamma joy. Pamperslar ekan, bilaver, hammasi pampers. Hadi unsurlar. Patinka. Sho'rladik. Varrakcha ekan, bunday qilsak ishlaydi. Qotib qolibdi loyga. Gollar. Sizlarga nimadir ko'rinsa aytingizlarda. Mana shunday. Ho'kiz. Xudo xohlasa, videolarni kuzatib boringizlar. Hammasini birma-bir qo'yib boraman. Imkon qadar sizlarga yoritib. Sizlar bo'lsa obuna bo'lib, layk bosib, istoriyalaringizni qo'yib qo'yingizlar. Kimdir biz boya taqdirga boya aytganimizdek befarq bo'lmaganlar bo'lsa, o'shalarga yetib borish uchun. Ko'rishingiz mumkin, bu yoqda ham ekskavator ishlayapti, nima traktor. Ko'rinayotgan bo'lsa sizlarga. O'zi issiq uncha ko'zga ko'rinmayapti. Hamma xodimlar shu yerda. Yigitlar ham. Ko'rishingiz issiq juda. Past kuzatishda davom eting. Hamma joyga qo'yib boraman. Hurmatli kuzatuvchilar, ariq bo'lib qoldi degan joyni suv ketyapti ichida. Endi bir kishi ichida ketyapti. Xodimlarni atrofni ko'rib, men esa bu tarafni ko'rib ketyapman. Sizlarga imkon qadar hamma joyni yoritishga harakat qilyapman. Kommentariyada har narsa deb tashlamaysizlar. Taqdirga befarq bo'lmagan insonlar bor. O'shaning uchun shular uchun yana videoni kelib suvdan qidirishlarni olib boryapmiz birgalikda. Hali 3 kun davom etar ekan. Kimda kim agar kelaman deydiganlar bo'lsa, ko'ngillilar bo'lsa kelib ommaviy qidirish ishlari olib boriladi. Birgalikda yordam bersalaringiz bo'ladi. Xullas, bu yerda o'sha mana bu yerda ham aytdim sizlarga, boya ekskavator ishlayapti dedim. Shunaqa ishlar bo'lyapti. Xullas, menga biriktirilgan joy mana shu yer. Shu atrofni ko'ryapman, hamma bo'lib oldi 10 metr 10 metrdan. Yerlar bilan ko'rib ketyapmiz. Hozir biz shu keldik. Xullas, mana shu 10 kilometrga bosib oldik. Endi taxmin balkim 3-4 kilometrdir. Lekin ketyapmiz. Bugungi 22 kilometr biriktirilgan deyapti. Hozircha ko'zdan kechirib ketyapti hamma. Hozir mana o'sha mana bu yerda jing'illarga kelib qoldik. Shu atrofni mana shu xodimlar zich bo'lib, misol uchun bir joyda turmayapti, ikkita tomonda turib izlab ketyapti. Cho'p bilan. Nahotki bironta narsa topilmasa, hech bo'lmasa probka shataga ham chiqish kerak edi. Mayli, agar shunday Zubayr suvda deydiganlar bo'lsa, probka shataga ham chiqish kerak, lekin yo'qda mana ko'rib turibsiz, ekran ortida nechta inson kuzatyapti. Ichki ishlar xodimlari ham, Zubayr dadasi ham, ko'ngillilar ham. Misol uchun bizlar ham birgalikda mana shu yerda izlab qarayapmiz-da. Yo'q. Bugun 6-avgust. Isloh. Videolar ketma-ketlik chiqadi. Kuzatib borsalaringiz hammasini qo'yamiz. Biz ekran ortida mana shunaqa qilib sizlar bilan gapiryapmiz orqa tomonda, lekin ko'zimiz hamma tomonni tekshiryapti. Mana shunaqa. Mana loy bo'lgani sababi ichidan kirib tekshirib o'tib ketyapti. Kuzatishda davom etib turingizlar, qo'yib boramiz. Ko'rishingiz mumkin, уже suv quriganidan yerlarda yorilib ketyapti. Xullas, 3 oy davomida qidirilayotgan Zubayrni juda ko'p insonlar kelib yordam berib izlashadi. Zubayr dadasi nariga bu yerda yuribdi. Issiq kalladan o'tib ketyapti. Hamma yechimini olgan. Biz kuzatish davomida hamma joyda imkon qadar yoritib borishga harakat qilyapmiz. Hozir ichki ishlar xodimlari ham hammasi shu yerda. 3 oydan beri oshgan, ko'pchilik aytadi 3 oy bo'ldi, endi nima bo'ladi deb. Yo'q, izlashyapti, topishga harakat qilishyapti. Hattoki bitta hech bo'lmasa bir shatagimi, kuylagimi agar suvda bo'lsa, o'shani izlashyapti. Hamma birgalikda. Bo'lingan hamma. Hozir почти 5 kilometrlar yurdik bu. Boya videoda 10 deb yorganman. Endi bizga juda uzoq ko'rindida, mana shunday qarang, qancha uzoq. Bizda kelyapti. Evet, ichki ishlar xodimlari o'rgatilyapti. Boshqa tumandan ham kelgan ichki ishlar ham bor ekan. Misol uchun, Oltinsoydan ham, Denovdan ham, Sarasiyoni o'zidan ham. Xullas, mana shunaqa gaplar, hurmatli kuzatuvchilar. Yangilik bo'lsa, inshaalloh xabar beramiz. Nimadir bo'lsa, sizlarga aytamiz. Sizlardan yoshiradigan sirimiz yo'q. Mana shu yerda toshni makoni ekan bu yer. Mana shu yerlarda sel kelgan deyapti. Sel. O'sha suv shu yerlardan ham o'tib ketgan ekan. Bu yerlarda hozir toshlarni olib ketishgan. Qancha tosh kerak bo'lsa deydiku. Hammaga izlanyapti. Narigi tomonda yuribdi xodimlar. Bu tomonda. Men sizlarga imkon qadar hamma joyda yoritib borishga harakat qilaman. Xudo xohlasa, biron yangilik bo'lsa, xabardor qilaman. Lekin aynan men ham, hech kim ham aytolmaydi suvda bor deb yoki suvda yo'q deb. Xullas, men o'sha vaqtda aytgan edim, videoni suvdan qidirish ishlarini to'xtatganman men o'zim kanalimda edim. Ko'pchilik obunachilar aytgani uchun yana kelib qidirish ishlarini olib boryapman. Shu Sardorni oldida yelkama yelka birga turib, Xudo xohlasa, inshaalloh mana shu yerda birgalikda, hamkorlikda izlaymiz. Nima bu? Yo, bizdan emas ular. O'sha ular ham o'sha izlab kelayotgan odamlar. Mana shunaqa gaplar. Xullas, hozir mana shu yergacha qidirib keldik. Mana shu atrofgacha. Hozir bu yoqqa ichki ishlar xodimlari shahargacha ketyapti, zavodgacha. Biz bu yoqlarni ko'rdik. Xullas ham shuku, hozir mana shu bilmayman, mana bir 7-8 kilometrmi yurdik. Lekin hech narsa topolmadik, to'g'risini aytsam. Suvda hech narsa topolmadik. Mana shunday bolalar suvsagan, endi suv ichgan tepaga chiqyapti. Soat 12dan 11dan oshdi, 11:30 bo'ldi. Endi suvga qaytaman, mana bu yerlardan ko'rishingiz mumkin. Tosh shuncha balandlikda qolgan, bu yerlar kovlangan. Mana shunday turibdi bu yerda hamma xodimlar. Shu yerda endi tepada ham bor deyapti, lekin biz tepalar ko'rganimiz uchun biz mana past ko'rib, mana shu yergacha bo'lgan holatni sizlarga yoritib bordim. Xullas, mana shunaqa gaplar, hurmatli kuzatuvchilar. Bolalar yechinib olgan. Shu kun issiq. Tosh, qum. Ketdik. Mana shunday gaplar. Xullas, bizni kuzatishda davom eting. Bu yerlar ochilib qolgan. Issiqligidan qurib ketganda mana bu yerlar. Hozir ular narigacha izlar ekan. Boyagi shag'algacha borar ekan, keyin o'sha yoqdan bironta Damasga minib aylanib kelar ekan bu yoqqa. Hozir endi bolalar hammasi обед ga chiqyapti ekan. Обед dan keyin yana qidiruv ishlari davom ettiriladi. Xullas, 3 kun bo'ladi deyapti. Xullas, Suvonborgacha tugatamiz dedi, qidirib. Endi necha kunda tugatsa tugatar. Shu Suvonborgacha dedi, qidirib dedi, ko'ramiz dedi. Hozir biz qaytguncha ham atroflarni bir ko'rib ketingizlar dedi. Yana bir ko'zdan kechirib ketamiz. Mana shunaqa gaplar. Hurmatli kuzatuvchilar, kuzatishda davom eting. Hozircha xulosamiz, mana shu yergacha biz hech narsa topolmadik va ko'rmadik. Mana to'g'ri chiqsak, yaqinroq bo'ladi. To'g'ri ketishimiz kerak. Xullas, mana shu yergacha bo'lgan holat bo'yicha sizlarga qisqacha ma'lumot berdik. Bu yerda xodimlar mana hali shu yerda suv ichishyapti, ular bu yerda. Shunaqa gaplar. Shunaqa gaplar, xullas. Nima deyishni ham bilmaymiz. Issiqda. Imkon qadar hamma joyni ko'rsatdim deb o'ylayman. Kuzatib boringizlar. Nimadir yangilik bo'lsa xabardor qilamiz. Ular do'stlar, ko'rib turibsiz, atrofni ko'rsating kamerani. Sangardakdan keladigan suv mana shu atrofda oqiydi. Mana shu yerdan oqib nariyoqqa chiqib ketadi. Ko'rgan bo'lsangiz, narida 5-6 ta odam yuribdi. Ichki ishlar xodimlari ko'prikka yaqin kirdik. O'sha ko'prikkacha bo'ladi. Biz hozir o'sha ko'ringan odamgacha bordik va biz sizga yuqoridan bu yerdagi holatni ko'rsatyapmiz. Bu yerda qozish ishlari juda ko'p olib borilyapti. Ko'rishingiz mumkin. Sababi bu atrofda esa buldozerlar toshlarni kovlab, o'sha aholiga ama kimgadir, o'sha kim aytsa, yetkazib berilyapti. Tosh qozish ishlari ham bu yerda jadal ketar ekan. Bu tomonni ko'rib turibsiz, jing'ildan bu. Bu tomonda suv yo'q. Bu tomonlardan ko'rdi, agar mabodo agar shu yerda endi Xudo biladi, o'sha agar shunaqa zubayr bo'lsa, bironta hayvon tortib ketishi mumkin deb bu tomondan ko'rdi boyagi kishilar. Xullas, biz nima demoqchimiz, hurmatli obunachilar, bir so'z bilan. Sizlarga imkon qadar hamma to'liq ma'lumotlar berdim. Bu videoni o'sha joylayman, qachondir ko'rasiz. Число si lekin avgustni 6si bo'ladi. Обед gacha bo'lgan holat bo'yicha hamma narsani ko'rsatib, bizlar bilasiz, iyul 3idan beri mana shu yerdamiz. Mana shu bir oy 2 kun bo'libdi. Qo'limdan kelganini, imkon yetgancha hamma narsani yoritishga harakat qildim. Bu yerga mana Sardorni, o'sha Zubayrni tog'asi, dadasi va amakisi shu yerda bizlar bilan yuribdi. O'zimizni moshinada olib kelganmiz. Imkonimiz yetgancha hamma joyni sizlarga ko'rsatishga harakat qildik. Yana ko'rishingiz mumkin, mana bu tomonga qarang, o'sha suv yo'q. Mana shu yerda mana videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, mana shu atroflar polni izlab ko'rsatib sizlarga keldik. Xullas, mana shunaqa gaplar, hurmatli kuzatuvchilar. Tepadan ham men sizlarga ko'rsatayin dedim. Nimadir gaplaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringizlar. Bizni bundan keyin ham kuzatishda davom eting. Bundan keyingi videoroliklarni qo'yamiz. Qanaqadir yangilikmi, uy sotishmi yoki bironta tomorqa sotishmi, qanaqadir reklamalar bo'lsa, bizni kuzatib borsalaringiz, hurmatli angorlik, hurmatli surxondaryoliklar. Bizni kuzatishda davom eting. Videolarni kuzatib, layk bosib yuring. Rahmat hammaga.